Qolganmi? Ko'rdingmi, o'sha tasavvur, shu tasavvur qiladigan hozir. San baribir tasavvur qila olmaysan u narsani. Farruh aka. Hali gapim topolmay qoldida, tushunasan? Bo'ldi, qiling. Nima qilish kerak senga, ha? Nima qilish kerak? Men sen uchovingga ham aytganman, tushundingmi? Senga ham aytganman, senga ham aytganman. Kechasi oyni tejash kerak deganman. Ey, kunduzi quyoshni tejash kerak. Tushundingmi? Mana havo qolmayapti. Mana mana bu yangi olib kelganingchi, mana bu yangi olib kelganing. Hech qachon mana shu nafasini juda ko'p olar ekan. Ha, har doim ha, ha, o'shada 1 sekundda 2 ta nafas olyapti. Ha, 1 minutda qachon 2 ta nafas olsin, tushunyapsanmi? Nima? Yo'q. Ana Nyuton ham aytganda, o'zi elektrdan tejash kerak degan, tushunayapsanmi? Tavba.